Yulduz bo'lsa bugun bizga kela olmagan abuser. PUBG'ni o'ynaganim uchun chap ko'zim ko'rmay qoldi, og'ayni deysiz. Doktorga borib, san haqingda aytuvdim. O'rtog'ing bilan birga kelgin. Срочно tekshirtirgan bormasak bo'lmaydi. Nima kasal ekansan? Taqirmi, silmi, nima? Ya, chap ko'zim ko'rmay qolibdi. Anemiya. Ya, bu aka, xohlasangiz, man sizga hozir doktor nomeri beraman yoki sizga o'zi telefon qiladi. Qo'y, qilsa. Doktor bo'laman, nima bo'yicha, глазной virusologiyada ishlayman man. Ha, yo'q. Ovozingiz чё-то tanishdik. Oldin uchrashmaganmizmi? Yo'q, bilmadim. Manga hozir срочно. Uyimga kelgansiz, manimcha. Uyingizda nima qilaman sizni? Bilmadim endi, mushuklarimni лоток ini tozalaganmisiz? Og'zingizga qarab gapiring, bo'lmasam gaplaringiz yozilyapti, o'zingizga qarshi ishlaydi. E, qo'y menga. Bashiring qursin sani, hozir topolmayman sani. Ha? Ano, ering bilan kelgan faqat. Bo'ldi, man seni qochiraman. Hozir boringman, Shohruz bilan boraman. Kasalligi haqida varaqalari bor. Ko'rasanlar, deysan, kasallik tarqatgansanlar shu narsani. Ha, keyin tomog'ingni taqib, cho'tki gapiradigan qilib qo'yaman. Javobmi? Ha? Javobmi? Javob, Действо bormi? javob Действо bormi? bor. Lakas tasha, qayerdasan?